Barchaga assalomu alaykum. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Haqiqat yoki jasorat deb nomlangan filmni taqdim etamiz. Film boshida nimadandir qochayotgan qiz xarid uchun marketga kiradi. Shunda market ichidagi telefon jiringlab, sotuvchi go'shakni oladi va notanish odam bilan suhbatni qura boshlaydi. Go'shakni qo'ygach esa qizga qarab haqiqatmi yoki jasorat deb savol beradi. Shunda qiz jasoratni tanlaydi va marketdagi xarid uchun kirgan begunoh ayolning ustiga yonadigan suyuqlikni sepib, yoqib yuboradi. Tasvirlar bizga filmning bosh qahramonlari Olivia va uning do'stlarini ko'rsatishadi. Ular Meksikaga yozgi ta'tilda dam olish uchun ketayotgan edilar. Yoshlar Meksikaga yetib borgach, o'zlari xohlagancha ko'ngilxushlik qilishadi. Mahalliy barda Olivia Carter ismli yigit bilan do'stlashadi. Shunda qizni do'stlari kelib, boshqa qiziqroq joyga borsak yaxshi bo'lardi deb fikr bildiradilar. Shunda Carter ularga qiziq joyini bilishini va xohlasalaring u yerga ovoraman deb taklif bildiradi. Ular yigitga rozilik bildirishadi va hammalari birgalikda taqiqlangan hududdan o'tib tashlandiq joyga yetib kelishadi. Ular atrofni biroz ko'zdan kechirgach, orqaga qaytishlari kerakligini aytishadi. Shunda Olivia bu yerda qolib, ko'ngilxushlik qilishda davom etaylik deb gapiradi. Shunda Carter ularga haqiqat yoki jasorat o'yinini o'ynashni taklif qiladi. Ular darhol aylana shaklda o'tirishib, o'yinni boshlashadi. Har birlari bir-birlariga haqiqat yoki jasorat deb savol berib, shundan birini tanlashlari kerakligini aytishadi. O'yin qiziy boshlaganda, navbat Carterga yetib keladi. Penelope ismli qiz Carterga o'sha mashhur o'yin savolini beradi. Yigit esa haqiqatni tanlaydi. Shunda Penelope dugonamni qaysi xislatlari sabab yoqtirib qolding deb savol beradi. Shunda yigit Olivia'ning hech bir xislati unga yoqmasligini, u shunchaki qizdan foydalanib, sizlarni o'limga mahkum qiladigan o'yinga qo'shib yubordim deb aytadi va sizlarni tirik qolishingiz yoki o'lishingiz meni qiziqtirmaydi degancha o'rnidan turib ketib yuboradi. Olivia uni orqasidan borib, "Bu nima deganing?" deb gapira boshlaydi. Shunda yigit endi o'yinga aralashib qolgan ekanliklarini va nima savol bo'lgan taqdirda ham o'yinni shartini to'liq bajarishi kerak deb gapirib, agar shartni bajarmasang o'lasan deb aytadi va ketib yuboradi. Yoshlar ta'tilni tugatib orqalariga qaytishadi. Bir necha kun o'tgach, yoshlarning barini ko'zlariga haqiqat yoki jasorat yozuvlari ko'rina boshlaydi. Olivia kutubxonaga kirganida, uni atrofini o'rab olgan boshqa talabalar g'alati ko'rinishda haqiqat yoki jasorat deb qizga savol bera boshlashadi. Qiz haqiqatni tanlaydi. Ular dugoni Marki ismli qizni qanday muhim sirini bilasan deb savol berishadi. Shunda qiz Marki dugonam doim yigiti Lukasga xiyonat qiladi deb aytib yuboradi. Shunda hamma joy o'z holiga qaytadi. Lukas esa o'rnidan turib jahl bilan xonadan chiqib ketadi. Qiz dugonasi Markidan kechirim so'raydi, lekin Marki u bilan do'stlikni uzib ketib yuboradi. Tunda Bronni ismli yigitga bir qiz haqiqat yoki jasorat deb savol beradi. Yigit esa jasoratni tanlaydi. Shunda qiz yigitga nozik joyingni hammani ichida ko'rsat deb aytadi. Yigit darhol bilyard stolini ustiga chiqib, bulbulchasini ko'rsatmoqchi bo'ladi. Shunda uning sobiq qizlaridan biri bulbulchangni ko'rganman, juda ham kichkina deb mazah qiladi. Shu sabab yigit shartni bajarishni xohlamaydi. Shunda birdan yigitning yuz shakli o'zgarib, u o'z yoniga qasd qiladi. Olivia Meksikaga borgan barcha do'stlarini bir joyga to'plab, kutubxonada bo'lgan voqeani aytishni boshlaydi. Shunda birdan ularni telefoniga Bronni o'z joniga qasd qilgan videosi keladi. Shu sabab qiz ularga bu o'yin rost ekan deb aytadi. Lukas ismli yigit tunda ketayotganida uni qulog'iga haqiqat yoki jasorat degan tovushlar eshitila boshlaydi. Yigit bu narsaga e'tibor bermay ketmoqchi bo'ladi. Shunda uning qo'lida kuchli og'riq paydo bo'la boshlaydi. Shu sabab yigit Olivia'ga qo'ng'iroq qilib, bu o'yin haqiqat ekanligini aytadi. Ertasi kuni ularni bari bir joyga to'planishadi. Olivia suratni olib, ularni ketma-ketligidan ko'rsatadi. Navbat Markiga yetib kelgandi. Faqat Marki bu narsaga ishonishni xohlamaydi. Shu sabab uning telefoniga haqiqat yoki jasorat degan SMS xabari keladi. Qiz jasoratni tanlaydi. Shunda unga yana SMS xabari keladi. Xabarda Olivia'ni qo'lini sindirishni xohlaganding, ana endi sindir deb yozilgandi. Olivia qo'liga bolg'ani olib, dugonasiga beradi va qo'limni sindir deb aytadi. Aks holda sen o'ylasan deb gaplariga qo'shimcha qiladi. Marki alami bilan urib, Olivia'ni qo'lini sindiradi.
Tasvirlar bizga Tyson'ni ko'rsatdi. U hali ham o'yinni hazilga yoyib yurgandi. U ishga kirishi uchun boshliqni qabuliga yoziladi. U xonaga kirganida ayolinga haqiqat yoki jasorat deb savol beradi. Yigit haqiqat deb javob beradi. Navbat Tyson'ga yetib kelganligini bilgan do'stlari uni qidirib xona yoniga yetib kelishadi. Lekin xona eshigi ichkaridan qulf edi. Ayol yigitga yolg'on ma'lumot tarqatish haqida aytadi. Lekin yigit bu haqiqatni tan olmaydi. Shunda birdan Tyson o'z ko'ziga ruchkani tiqib, boshini devorga urgancha halok bo'ladi. Yoshlar o'yin haqida internetda ma'lumot qidira boshlashadi. Bu vaqtda Penelope hojatxonada yuzini yuvayotgan edi. Shunda uning ko'zgudagi aksi haqiqat yoki jasorat deb savol beradi. Birdan Marki ularni tashqariga chaqiradi. Ular tashqariga chiqib, tomda alkogol ichib harakatlanayotgan Penelope'ni ko'rishadi. Ular bir amallab qizni qutqarib qolishadi. Shunda ularning yoniga film boshidagi Juzel ismli qiz keladi va o'yinga tasodifan kirib qolganligini va o'yindan chiqish uchun o'yinga bir nechta odam qo'shayotganligini, lekin bu narsa foyda bermaganligi haqida aytadi va ichingizda Olivia ismli qiz kim deb savol beradi. Sababi Juzel o'yinda jasoratni tanlagandi. Sharti esa Olivia'ni o'ldirish edi. Shunda Juzel qurolni olib, qizga qarata o'q uzadi. O'qni yo'liga Penelope chiqib, o'z joniga qasd qiladi. Juzel ham shartni bajara olmaganligi sabab yuzi o'zgarib, o'z boshiga o'q uzadi. Olivia, Marki va Lux birgalikda o'z noutbuklarida o'yin haqida ma'lumot qidirishadi. Shunda Olivia'ning kompyuterini batarekasi o'tirib qoladi. Qiz quvvatlagichni olib chiqish uchun yuqoriga ko'tarilganida, notanish odam kelib, qizni bo'g'gancha unga haqiqat yoki jasorat deb savol beradi. Qizni shovqin solgani sabab do'stlari uni yoniga chiqishadi. Notanish odam u yerdan qochib ketadi. Shunda ular qizga nima shart qo'yilganligini so'rashadi. Shartga ko'ra qiz Lux bilan jinsiy aloqa qilish kerak edi. Buni eshitgan Marki jahl qilgancha ko'chaga chiqib ketadi. Qiz esa Luxni ko'rpaga tortib, u bilan birga bo'ladi. Tashqarida yig'lab o'tirgan Markini telefonidagi videoda otasi unga haqiqat yoki jasorat deb savol beradi. Qiz jasoratni tanladi. Shunda uning videosidagi otasi mening to'pponcham bilan qilgin kelgan ishni bajar deb buyuradi. Bu vaqtda Lux Meksikada ularga yordam berishi mumkin bo'lgan odamni topgandi. Shu sabab ular ertasi kuniyoq darhol yo'lga otlanib, ayolning yoniga kelishadi. Ayol gapiralmas edi, lekin u yozgan xatni Olivia'ga beradi. Hatto o'yinni tarixi bor edi. Ular yoshligida Ruhoniy bilan birga haqiqat yoki jasorat o'yinini o'ynashgandi. Ruhoniyning qattiq qo'lligi sabab bu ayol duo o'qib ushbu o'yinga Kalux ismli jinni chaqirgandi. Jin o'yinga kirgani zahoti Ruhoniyni parchalarga bo'lib o'ldiradi. Jin o'yinni tugashini xohlamaydi. Shu sabab ko'pgina ruhoniy qizlar halok bo'lishadi. Shunda Olivia ayoldan siz qanday omon qoldingiz deb savol beradi. Ayol esa kuchli afsonni o'qib, darhol tilini kesib tashlaganligi sabab omon qolganligi haqida aytadi. Ular darhol orqaga qaytib, Brett ismli do'stlarini oldiga kelishadi. Shunda Brettning otasi kelib, uni tashqariga olib chiqadi. Ota-bola suhbat qurib turishganida, Kalux jini ratsiya orqali haqiqat yoki jasorat deb savol beradi. Yigit haqiqatni tanladi. Shunda jin, "Otang sendan kechirim so'rasin" deb shart qo'yadi. Noiloj qolgan yigit otasini pistoletini olib, o'qtaladi va "Agar hozir mendan kechirim so'ramasangiz, men halok bo'laman" deb aytadi. Vaziyat jiddiyligini ko'rgan ota tiz cho'kib o'g'lidan kechirim so'raydi. O'sha onda boshqa politsiyachi kelib, Brettga o'q uzadi. Shu sabab yigit o'sha yerda halok bo'ladi. Yoshlar darhol politsiyaxonaga yetib kelishadi. Shunda Luxning shakli o'zgarib, Olivia'ga haqiqat yoki jasorat deb aytadi. Qiz haqiqatni tanladi. Shunda jin qizga Markini otasi bilan bo'lgan haqiqatni unga aytasan deb shart qo'yadi. Olivia Markini yoniga kelib, "Otang menga tegajog'lik qilib bu savolgandi. Men unga qarshilik qildim." Shunda u, "Bu ishni qizimga aytma" deb yalingandi. Shunda jahl ustida, "Agar o'zingizni o'ldirsangiz, men hech nima demayman" deb va'da bergandim. Shu sabab otang o'z joniga qasd qilgan deb sirni ochadi. Qiz yig'lagancha u yerdan chiqib ketadi. O'sha onda politsiya boshlig'i Olivia'ni xonasiga chaqirib, "Boshlagan o'yinlaringni o'zlaring tugatinglar" deb Sem ismli yigitni suratini ko'rsatadi. Sem bu yoshlarni o'yinga qo'shgan Carterni haqiqiy ismi edi. Ular Carterning yoniga borib, uni ushlashadi va o'zlari bilan olib, o'yinni tugatish uchun
uchun Meksikaga olib kelishadi. Carterni qo'liga soqov ayol bergan yozuvni berib, 7 marta o'qish kerakligini, shundan keyin tilini kesib tashlashini aytishadi. Birdan yigit Luksga qarab, haqiqat yoki jasorat deb savol beradi. Yigit jasoratni tanlaydi. Shunda unga bu yerni tark etish kerakligini aytadi. Luks ularni yonidan ketadi. Olivia Carterni majburlab, Absonni 7 marotaba o'qishga majbur qiladi va tilini kesish kerakligini aytadi. Carter tilini kesayotganida, Jean Lucasni ichiga kirib, orqasiga qaytib kelib, Carterni tilini kesishiga to'sqinlik qilib, uni o'ldiradi va o'ziga kelganida, bu yerni tark etib, shartni bajarmaganligi uchun o'zi ham halok bo'ladi. Shunda jon uzalayotgan Lucas Markiga qarab, haqiqat yoki jasorat deb savol beradi. Qiz jasoratni tanlaydi va shartga ko'ra Olivia'ni qo'liga qarata o'q uzadi. Shunda Olivia Markini ichidagi Jinga qarata haqiqat yoki jasorat deb savol beradi. Noiloj qolgan Jin ham haqiqatni tanlaydi. Shunda Olivia bu o'yinni to'xtatib tirik qolishimiz mumkinmi deb savol beradi. Shunda Jin hech qanday tirik qolishingizni imkoni qolmadi. Faqatgina Carter o'z tilini kesib, meni to'xtata olardi. Endi buni iloji yo'q deb aytadi va endi navbat seniki deb gapiradi. Shunda o'ylashdan qo'rqqan qiz internetda John Leffer qilib, haqiqat yoki jasorat o'yinini o'ynashlikka hammani da'vat qiladi va omon qoladi. Bu video butun dunyo bo'ylab tarqaladi va hamma joyda ushbu o'yin haqida gapirila boshlaydi. Shu nuqtada film o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, agar ushbu filmning ikkinchi qismini kanalimizda ko'rishni xohlasangiz, videoga 3000 ta like yig'ib, kommentda ha xohlaymiz degan izohni qoldiring. Eng muhimi esa, doim oila a'zolaringizni baxtiga sog' va salomat bo'ling.